Kim o'nik? Qayerda mashinasi? Qo'rg'ontepa. Akalar Qo'rg'ontepadan kelishibdi 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan sizlarga. MX ni oppog'ida. Polyuksi prostoysdan menda. Natpul 2500 dollar. Kam bo'lmaymi bunda? Kelsa undan ham tushib beramiz. Natpul bilan ha? Akalar, uka natpul bilan kelsin deya, hurmatli obunachilar 2500 dollar olsa, ayib turibman uka. Natpul bilan kelsa yaxshi odam bo'lsa, kelishib qolsa undan ham kamini qilib beraman deyapti. Akalar, mana sizlarga tayyor pul topardan, rasodlari yo'qdan gaplasha beraman. 3000 dollar kamini qilib berishyapti, 2900. Eshligi bermaysiz, balki sir olmasa. Har xil berishyapti. So'rab turishibdimi? So'rab turishibdi. Narsaga so'rasam bo'ladimi sizdan? Aka, mo'kan aka, choklari. Nech pul deymiz endi bu aka mashinani? 4600 dollar. Akalar, narxini 4000 dollar kam bor deyishyapti, 3600 dollarga realni oluvchi bo'lsa uka beraveramiz deyishyapti. Ular ro'yxati bilan tanishtirib o'taman. Bu yutuqlardan 3 dona yangi Damas avtomashinasi qo'yilgan. Salondan bo'ladi bu mashinalarimiz. Ilk kelgan 3 dona 30 ming rubl pul yutuq qo'yilgan. 3 dona 20 ming rubl, 5 dona 10 ming rubl, 50 dona 5 ming rubl va 50 dona 3 ming rubllar. Keyingi o'nimizga 100 dona padalish biletlar qo'yilgan akalar. Bu yerda sizlar qatnashmoqchi bo'lganlar, ekranda chiqib turgan raqamga Sberbankdan pul o'tkazasizlar. Bu WhatsAppdan chekini yuborib qo'ysanglar, 24 soat ichida sizlarga biletlar yuboramiz. Soni akalar 3500 dona bo'ladi, biletlar esa 1000 dollar bo'ladi. Anaqa shans hech kimda hech qayerda bo'lmagan akalar. 10 dona bilet sotib olgan odamga 2 dona bilet podarka qilamiz akalar. 5 dona bilet sotib olgan odamga esa 1 dona bilet podarka qilamiz. Har kuni Moskva vaqtidan soat 8:00 da mini o'yinimiz bo'lib o'tadi. Ushbu mini o'yinimizda akalar biletimiz narxi 250 rubl bo'ladi. Hatto o'yinimizga esa bilet yutib olishingiz mumkin bo'ladi akalar. Tanlashda adashmang. 10 yillik tajribaga ega bo'lgan Sog' savdo internet magazini siz uchun sifatli, tabiiy va sinovdan o'tgan mahsulotlarni tavsiya etadi. Bizda faqat erkaklar uchun emas, ayollar uchun ham mahsulotlar mavjud. Yuzdagi qora dog'lar, ajinlar, sepkillar, miyoma, kista, immunitetning tushib ketishi, semizlik, sochlarni har taraganda to'kilishi hamda kam quvvatlilik kabi kasalliklarga duch kelishadi. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum va rahmatulloh barakatuh. Hurmatli obunachilar, aka xola, sizlar bilan ukalar Muhammad Ali hamda Ali Uskan admini. Do'stlar, akalar, xudo xolasa kelib g'uslar bilan Anjon moshda bozordamiz. Katta bozordan matlar qator turibsiz aka xolar. Matlar aytib beraman mana akalar. 1 qator, 2 qator, 3 qator, 4 qator, 5 qator, 6 qator, akalar 10 qatorgacha matlar qatori bor akalar bu bozorda. Doim aytaman shunchaklar, bu yerda vibr ko'p, yil eskisi ham bor, yil yangisi ham bor, arzonlari ham akalar mana shu Anjon moshda bozorda. Keyin shunaqa sotuvchilar bor akalar, 300 pul bo'lsin, 500 pul bo'lsin uka, moshlarni minib kelsin, 6 oyda 1 yilda qolgan summasini qilib bersin degan akalar ham hammasi mana shu Anjon moshda bozoriga akalar yig'ilib qo'ygan. Hurmatli obunachilar, bugun sizlarga matizlarni hammasini olib beraman, iloji boricha egalar ruxsat berganlardan arzonlardan akalar syomka qilib beraman. Xo'p, ko'ramiz. Qani 5 dan bor, MX dan bor, Prostolux hammasidan bor. Ko'proq pul o'zlar uchun nasiyaga moshna so'rab beraman. Ya'ni o'sha 300 puli bor, 500 puli bor, 1000 puli borlar uchun matizni yili yangilarda akalar so'rab beraman. Sababki akalar kommentlar ham ko'p yozishyapti. Layklarni ham, prosmotrlarni ham zo'r qilib berishyapti biz uchun. Ana shunaqalar akalar so'rab egalarni topib beraman. Akalar videoni boshlab o'ryapman. Endi so'rab qoladigan narsam bitta sizlardan doim aytaman. Pul kerak emas akalar, sovg'a salon kerak emas. Faqat layk, podpiskani so'rab qolaman xolos akalar. Maksimal tarzda ukinglarni podpisha qilib qo'yinglar degan umiddaman. Xudo xolosa aytaman-u, sizlardan podpisha ugun aka xolar. Ukinglardan bugun ham yash qilib niyatini qilib berish. Qani, boshlab o'ryapman. Uka videoga o'man, nomer qo'yaman, yaqinlashib mashinaga kelsa ham bir og'iz bo'lsa sizlar uchun mashinani yil bilan narxini bilib ketaman. Narxnomada xalq bilib bo'lsin deyman-da akalar. Qani, ketdik. Shep necha buninglar? Akalar, birinchisiga mana sizlarga Delfin svet endi bu. Delfin svet aka xolar 2009-yil ishlab chiqarilganidan boshlayapman. Lyuks Euro variantdan ekan, probeg 272 500 km yurgani bor ekan. Narxini ham bosh aytib ketaman aka xolar. Bunga propan qo'yib qo'ygan ekansiz-da. Qishda g'amini yozda yeb turib bu yoqa gap akalar. Propan qo'yib qo'yishgan ekan, 3000 dollar narx qo'yishgan, kamina qilib berishadi. Nechtalik bo'yki propan? 30-talik akalar propan qo'yib qo'yishgan tabletka. Mana motor ko'rinishlari. Endi motordan so'rayman, javob berdimaki bunga? Javob. Rasodlari yo'q. Akalar, rasodlari yo'q, javob deyishyapti. Qaytdi-ki endi boyaga mashina. Akalar, to'tta balon razmerlari 13 holat, yangi holatda akalar. Hali bu balonlar ancha yurishadi. Ancha shaharda mashinasi bo'lyapti, tayyorlovkalari bor ekan buni. Lekin shunga qilinmagan. Shungasi yo'q-a buni? Yo'q, 10% kerak. O, yo'q, 10% xolosmi? Qayerda shu 10%?
İkkala sapa çoğu da. Hop. Nargi tamam karnızda. İkkala sapa çoğu da var. Nargi tamam maşına kadar karnızda bu. Karnızda. Hop şu Gap ya gel ama nasıl derge? Üstü püstas gibi burası benim oğlu doğru mu? Gel abi benim oğlu usulları gibi burası derken yani salon yıkacak sinir çikolu var pulu gibi var yani onun var prebiyye 272 mi kadar yazdı ayeti bu dükkanı dek tablo oturup da ha nasıl derge? Prebiyye mi özünü kibir olası? Hala ola özünü ki hala ola gap ya orka tam oğlan noç püremiz bir kator hani joy da karı verkeler eğer prepam bosa kollar yakışık olattı bana bunu kanka katta gelin joy koşup kolay benim valla yük diyen bozulu çoğalıyım sop gitti uğraslar hadi oy karıp giden cevap be hadi oy karıp giden ki cevap rastlıyor diyor diyecek yeni de gelin bana şu sivet yani bu sivet diyeyim özgürlükçe şıkı bozları var 10 puan skilas yası var eken olas 272 mi prebi gözünü hal oldu diyecek yaptı 3000 dolar kamına kalıp veriş yaptı ili 2009 eşini gibi vermez bu arada sıra olmasa Her kıl verişe yaptım. Sorap duruştu mu? Sorap duruştu. Nasıl sorasam böyle mi sizden? Nasıl geçti? Bank. Bank biraz. Kaçı mısın çöntaydı? Kamede. Hakeler. Çöntaydı da kamede 700 dolar, 800 dolar pulu var ya. Hürmetli abunatçılar. Yegel saati bu yaptı. Çünkü bank kovaramız. Bu da olası oradan biraz diyoruz ha? Bir gelişti mi? Bir gelişti. Bir gelişti. Yani bank sürekenimin sahibi pulu olsa maşına mıyız? Doğru mu ki? Koyan böyle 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 varsayım. Hali olili odamlar da. Numer şu? Bir günde iş bitti. Ha bir günde kadar numerleri alıp öt biledi. 94'lik 764 84 44'lik rakamlarına telefon kılına veredi. Çarçemeyi sana da az versin. Oğlum bak yine bunu sağlık et yap çekili bunda. Egesi var mı gel bunu? Egesi yok arkadaşlar. Hop, egesi borlardan soruyemiz. Stanlar. Assalamu aleyküm. Gerçi ben sizin bu ayki. Malumat kusuyu ulan bir tükü bunu şartmaz. Narka bilip gitsem ki. 5000 kem var. Dili ne çeken bunu? 13. 13. Para bir göz eken de. 5000 kem var diye yazdı. Arkadaşlar malumat oranına böyle payırsa telefon numarını koyuşmasın. Arkadaşlar 5000 dolar kemine var eken. 2013. 80 turum içi paraya gibi var. Arkadaşlar tozlu moş ne eken? H9'dan arkadaşlar. Full variant eden tozlu moş ne. Benim bitti malumatları şu. Bunun içi degası yok. Bunun hem içi degası yok eken. Bu ayki koşup geçti böyle mi? Hey tazı. Selamun aleyküm. Sizlerden bu ayki maşını? Malumatın iki koşup geçti böyle mi? Ne çıkan gelin? 11. Kimi 11? Kıyırdı maşı nasıl bu? Ayrılmış. Akeller, hop 2011. Hani şu şehirde maşı nasıl böyle yaptı bunası? Maloşni Svet'te. Lüks'te ne bu? Best. Kanser bağlı mı? Akeller, lüks kondisyonerlisi de bana sergi. Ne maşı tıpkı yapan akem. Akumülatörlerimiz sezon. Ben akeller, polni kondisyonerleri halatı yakışı. Motor görünüşler. Para bilgimiz kaç bu ayakı bunda? 242 mi kilo maşı namazı bası bu etken masrafası bu. Kiraz kendin mi değil? Kaput da borakken, kirlos da borakken, iyi akarlar mı? Aynen şu ort keşiyle kiraz kesi borakken. Bu çizgini mi? Ha. Çizgini takı da kiraz kesi bor. Yaşı. Tayyarıp ki lak bu işken, yürge alı kaç yedin? 242 maşlarımızın prebegileri bor. Polik sizinle çoğulaması cao cao da, linonium kılınmagen, salonları akurat ne çizdi halat da. Yaşı. Hadi oy karıp gargı cao. Rasutları yok ha bunun ha? Akeler hemen yakıp koştu. Lapaskeler geçe bor. Çünkü tayla püydü gibi hoşlan diye şey yaptı. Oladı minadı. Kami bitti şu şu bırakken onda ha? Gazlar 65 tane temir beton. Kollar şunki öyle bir yeri. Lapaske balon diskesi hem bor. Mikrofonum koyup koyuşken bu ingayet kendisi. Akeler oldu ya bor. Kanonkalar indi uzun radmo kanonki. Çokları. Neş bulduğumuz yeri bu akeler maşinanı. Akeler, narxini 4000 dolar kam bor deyish yaptı, 3600 dolarga real noluvchi bo'lsa uka beraveramiz deyish yaptı. Yili nechi degan yilini buni? 2011 akalar. Mana sizlarga akalar, yaxshi arzonroq variantidan endi kelib ko'rasizlar mashinani, u yoq bu yog'ini minib ko'rasizlar. Keyin dalish kelishaverasizlar. Motorlarga javob deyapti, u yer hamma joyiga tayyorlab qo'yibdi. Nasib berasin bermaysizmi oyga buni? Naqqa sotaverasiz. Ishtiraga faqat. Variant. Banksa bo'laveradi. Ha, bank deganim. Qilib berasiz bank. 2000. 2000 puli borga bank qilib berasiz. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. Nomeringiz. Nomer 91. 91 li. 172. 172 20 50. 50 deb raqamlarga telefon qilinaveradi. Pul 3600 deyapsizmi? Ha. Naqd pul borga undan ham tushib berasiz. Ishtir puli borga kelsa 3400 qilyapti. 3400 qilyapti bermayapsiz. Gapi, dokumentlarga javob.
Akalar, hukumat generalni ham yo'q. Xolasin akalar, giymiramizga, xolasin nomiga afarin qilibiramiz deyshyapti. 3400 dollar naqd pulga so'rashgan ekan, buni akamiz sotmapti akalar, bemalol telefon qila olasizlar. Ko'shganiga berib yuborishadi. Yaxshi variant akalar, ushbu joyda kelasi kasi bor edi, 2011 da, probeg 200 ming atrofida 3400 dollarga qo'shganiga beraman deyshyapti. Tayyorda dasi yo'rda bu ham. Charchimang aka, savdoingiz bersin. Nomeringiz aytdingizmi? Aytdingiz nomeringizni. Yaxshi. Charchimang. Aka qaysi biri? Pul toparlardan so'raganlar akalar. Ana sizlarga assalomu alaykum. 5 taki bu? 5. 5 lyuks 5 konteynerdanmi? Akalar, nechchi buningizlar? 2006. Qayerda mashinasi bu? Akalar, bog'shamolni mashinasi, radnoy svet stalno bo'lgan ekan, ustiga pul topar sariqni sef qo'yishibdi. Aka, qanaqa sen bu kraska o'chib ketadimi, qanaqa o'chmaydimi? O'chadigandan, o'chib ketadigandan. Metan qo'yishgan, motor ko'rinishlari yaxshi. Motor qilingan yaqinda, to'ra baloni yangi. To'rtta balon yangi, motor qilib qo'ydingiz. Rasvodlari yo'q. Korobkalar ham yaxshimi? Korobkada esa ovozi. Korobkada ozgina ovozi bor ekan. Balonlarimiz lekin holat akalar, yangi holatda. To'rttasi bir xil, tayyorlab qo'yishgan mashinaga. Shumkalari yo'q-a buni? Shumkalari yo'q. Yurgan qancha degandingiz? 300. Ey Alloh. To'g'ri bunda 348 ming mashinamizning probegi bor. Xo'p, endi chixol qo'ygan, puliga bor, loning bor, hamma yo'g'i joy-joyda, salonlar akkuratni holatda. Bog'shomonni mashinasiga kelsa, shu mashina bozorga yaqin joyda. Turar joylari, pulni salonlar yaxshi holatda. Dokumentlarga ham javob bor ekan buni. Dokumentlarga javob olasin keyin. Xolasi afarin, libo yo'lga kelishamiz. Balonlar tushunarli. Balonlar soqolchasim ketmadi, aytib o'tdim, yangi holatda. 65 talik gazi bor. Pollari ham yaxshimi, bitta ko'rib qo'yaylik bunda. Ochib bersangiz, endi ko'rayotgan odam telefon qilsa, endi faqat narxini gaplashsin deymanda. Pola qanaqa, baloni qanaqa deb so'rab o'tirmasin. Yana ikkita Sony kolonkasi ham bor ekan buni. Bu yaxshi firma Sony. Ishlaydi-da? Ish holatda. 65 ta termometr gaz. Pollari ham yaxshi holatda, zapaskalari yo'q. Mana ko'rib ko'rasizlar. Yo, yaxshi. Tushunarli. Mikrofonlar aka joy-joyda. Nech pul deymiz endi boy aka buni? Sotishga ayting faqat. Sotaveraylik buni obunachilarga. Naqd pul 2500 dollar. Kam bo'lmaymi bundan? Kelsa undan ham tushib beramiz. Naqd pul bilan, ha? Akalar, uka naqd pul bilan kelsin deya, hurmatli obunachilar 2500 dollar olsa, aytib turibman uka. Naqd pul bilan kelsa, yaxshi odam bo'lsa, kelishib qolsa, undan ham kamini qilib beraman, deyapti. Akalar, mana sizlarga tayyor pul topardan, rasvodlari yo'qdan gaplasha beramiz. Nasiga berasiz, bermaysizmi, boy aka, variant bankmi? Kishtiriga faqat. Faqat naqd pulga ekan. Aytib qo'ying nomeringiz. 33. 33lik. 300. 53 44 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchim bo'y aka. Aka, buni ham qo'shib kelsam bo'ladimi ma'lumotini aka? Assalomu alaykum. Yo'q, qo'shmayman. Narxini bilib ketsam-chi, narxini. Ma'lumot ekan. 2 yil necha ekan? 8. Akalar, ma'lumotlarni bilib qo'yasizlar. Akalarimiz mashinasi 2008. 2.5 ming dedingiz, qancha dedingiz? 2.5 ming dollar qo'yishgan. Charchimda savdo olib bersa. Mana bu ham bitta sizlar uchun ma'lumot akalar, telefon nomer qo'ymasa ham. Xo'p, qayerlardan kelgan deganda, ko'rasak. Tomodayapsizmi? Egasi bormi-kan buni? Assalomu alaykum. Buni egasi ketdi. Egasi ketdi, bo'yki. O'rta ochmaga kelaman. Buningchi, stalnoyda. Assalomu alaykum. Shu sizdan mashina? So'ramadim buni hozir. Yo'q. So'ramadim. Ma'lumotini qo'shib bilan YouTube'ga keldim. Nechiga yil? 2009. 2009. Qayerda mashinasi? Shahar. Aka, ancha shahar mashinasi bo'lyapti. 2009 yilda ishlab chiqarilgan ekan, stalnoy svetda mana sizlarga. Hozir namoyish etib qo'yamiz. Oldi ochirma aka buni. Balon kelib qolyotgan oldi. Orqachi. Akalar, balon endi qishga yaqin yangi balon qo'yib olasizlar ekan. Kelib qolyapti. Stalnoy svetda. Ana. Kondisionerlari bor ekan, motor ko'rinishlari lyuks holatda. Bu akalar MX da lyuksi. Aka, yog' yemaydimi motor? Motorimiz yog' yemaydimi, deyman. Kelaskasi bormi yo'q buni? Qayerlarda? Oldi kirlovda. Akalar, oldi kirlovda hamda u tomonda kirlovda, orqa kirlovda. Ikkita joydagilar benzin bokchi oldida kraskasi bor ekan. O'tib ko'rsatib olib qo'yish uchun zadniy vid kamerasi ham bor ekan mashinadan. Mana mashinalarda kraskasi bor ekan. Yaxshi, shaharda mashinasi degani tayyorlovkalari joy-joyda. Pulik bor, linonim qilinmagan, sinamiz chixollari yo'q. Mana akalar, ko'rib ko'rasizlar. Dokumentlarchi buni javobmi? Mana probegi qancha? Probegi 234 ming. 234 ming probegi bor. Benzinda yuradi. Benzinda. Oldinchi? Oldin gaz qo'yilmaganmi? Oldin ham akalar gaz qo'yilmagan. Nech pul deyapsiz bu aka buni? 4000. 4000 kamini berasiz. Variant bank.
Bank bilmaymiz, variant qila olamiz. Bank qo'shmasda. Bank qo'shmay o'zimizman kelisha olamiz. Gap yo'q. Qancha bo'lsin cho'ntagidagi? Ularat 500 ming kerak. 500 pul borga kelisha olamizmi? Necha oyga? 1 yilga. Akalar, mana sizlarga aytdim, videoda boshda va'da berdim akalar. Bu yerda 500 puli borga ham akalar, 400 puli borga ham, 1000 puli borga ham 1 yilgacha narsaga savdo qilib yuborishadi. Albatta bankni qo'shmasda. Endi kelsa, mashinani ko'rsa, birgalashib video qo'yasizlar, to'g'rimi aka? Ishonch hosil qilish uchun. Bu yoqni o'zlaringizni xabarlab bo'lsa kerak, qanaqa qilish kerakligini. Yaxshi. Necha yilga bermadingiz bu naqd puliga? Aka hali savdo qilish so'ragani yo'q. Yaxshi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90542 05 45. Akalar 90542 05 45 telefon raqamlariga telefon qilinaveradi. Akalar, mana sizlarga MX necha yil? 2009 agar egasi aytib o'tadiki, 500 pul bersin deyishyapti. 500 dollar, xolasi 1000 bersin deyapti, xolasi 500 bersin uka. 1 yilgacha nasiyaga savdo qila olamiz, bankda qo'shmagan holatda. Mana aka xollar, oy, 500 puli borga Matiz 2009. Assalomu alaykum. Amak charchamasin. Ma'lumotini qo'shsam bo'ladimi buni? Qo'yvordi buni. Qo'yildi. Narxi bilib ketsang, obunachi uchun ma'lumot bilib ketaymi? 4000 yilgacha ekan. 10. Akalar, ma'lumot. Ko'k svetda, 5 ta lyuksana bu. 4000 dollar 2010 yilda ishlab chiqarilgan deyishyapti. Nomer qo'ymasa ham bitta ma'lumotni bilib qo'yasizlar. Charchamayman amak. Ana stalnoy 5 lardan hammasidan bor. Boyga qo'shsam bo'ladimi YouTube'ga? Ma'lumoti necha yil? 10. 2010. Telefon nomeridan qo'yishadi ekan, mana sizlarga ma'lumotlarni olamiz. 5 ta lyuksidan. Kassir bormi yo'qmi? 5 konditsioner. Kraskachi bunda. Oldi qonotda kraskasi bor ekan hamda orqa kirlovda. Akalar orqa tomonda eshikdami? Orqa tomonda shu eshik mashinasi. Qonotda o'zida. Qonotda o'zida kraskasi bor, ikkita joyda kraskasi bor mashinalar. Ha. Balonlarimiz holat akalar yaxshi, o'rtacha holatda. Tayrokalar qilib qo'yishgan aka. Sidinechi xol, linoleum polik barchasi mavjud. Probegimiz 243 ming bosib o'tgan masofasi bor. Xo'p, endi bunga kelib gap cho'zib o'tirmaymiz. Amakimiz ketadiganga o'xshayapti. Hozir ma'lumotni so'raymiz, telefon nomerlarini olib, sizga keyingisiga o'tib ketamiz. Nechta nomer mashinangiz? Ha, bo'ldi, hozir o'tib ko'ribman. Xo'p. Nech bildingiz boyaga bu narxini? Buni 4000 deyapmiz, kami bor. Motorlari qilingan, yangi motor. Aha. Kamchilikda yo'q, xudo xolasa. Kamlari yo'q. Motorlar qilib qo'yishga 4000 dollar kamina qilib berishyapti. 2000 necha degan yilini? 10. 2010 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi ham ikkita joyda bor ekanlar, qolgan joylar toza holatda. Qayerda mashinasi edi bu? Sharxonda mashinasi. Sharxonda mashinasi. Bo'pti. Xo'p, nomeringizni aytib qo'ysangiz. 93-li. 362. 00059 telefon raqamlariga telefon qilinglar. Nasiya bermasmidingiz? Nasiya variant bank? Beramiz. Qancha puli bor? 1000 dollar puli bo'lsa beraveramiz. 1000 puli borga beraveramiz. Akalar, 1000 puli borga necha oyga edi bu? Akalar, 1 yilgacha 1000 dollar puli borga nasiyaga savdo qilib yuborishyapti. Mana shu mashinaga bemalol aloqa chiqib ko'rasizlar. Nomerlarini olib qo'ydim. Charchamang. Xo'p, buni chi? Assalomu alaykum. Voyki sizdan? A, bu ham sizlardanmi? Narxi qancha buni 2009 da? 3000 kam bor akalar. Telefon nomerlari hozir mana shu 5 ga oldim ular akalar. Lyuks. Butta mana shu akalar telefon nomeri shu mashinaga ham tegishli. 3500 kam bor deyapsizlar, 2009 midi? 9. Yaxshi, buni ham o'sha gap, nasiyaga bor. 1.5 ming dollarga 1 yilgacha beradi. Akalar, bunga ham 1.5 puli borga 1 yilgacha nasiyaga savdosi bor. Rasodlari yo'q emas buni? Yurishuvchilarga javob rasodlari yo'q. Yaxshi. Yuramiz, yuramiz. Kimdir bormi mashinada egalari? Bormi? Kattalardan kimdir? Assalomu alaykum. Sardan aka mashina? Ussi bilan ma'lumotini bilmi? Nechiga edi? 2009 aka. 2009 yerda mashinasi? Mashina shahardagi Andijon. Akalar, Andijon shahrida mashinasi bo'lyapti. Yil 2009-yilda ishlab chiqarilgan ekan, oppoq svetda. Ana, ko'rib ko'rasizlar. Kraskami deb qo'y, boyaga bunga. 30% bor. 30% kraskasi bor. Tayyorlarni qilib qo'yishgan. Balonlarimiz holatda yaxshi bo'ladi. Diskka balon. Aytyapti egalari, uka, oldi orqa mashina butun holatda. Rasodlari yo'qmi? Rasodlari yo'q. Yaxshi. Xo'p. Tayyorlarda aytib o'tdik, salonlari bo'lsa, linoleum, sinechi xol hammasi joy-joyda. Probe qancha edi? 338 ming yurgani bor akalar. Mashina lyuks holatda, lekin 5 konditsionerim bu? 5 konditsioner, lekin lyuks variantda. Nech pul deyapsizlar aka buni? 3500 dollar kamini qilib berishyapti. Nechi yili? 2009. 2009 3500 dollar kami bor. Nechi yilga bermadingiz aka so'ramasa shuni? Tushib berasizlar. Tushib berasizlar. Variant bank?
Nima? Naq qolsa. Ustabega. Yaxshi, nomeringizni aytib qo'ying. 94. 94lik. 819. 819. 00 10lik raqamlar. Telefon qildinglar, ha? Gapi, charchim. Xo'p, egasi yo'q buning ichida. Akalar, bularda egalari borlardan so'raymiz endi. Buning ham ichida egasi yo'q. Sizlardan bor ekan mashina, unisimi, bunisimi? Ma'lumot qo'ysak bo'ladim. Assalomu alaykum. Qachon qo'shib yuboraym? Nechchi buning edi? 12. Kim 12? Qayerda mashinasi? Qurg'ontepa. Akalar, Qurg'ontepadan kelishdi, 2012-yilda ishlab chiqarilgan ekan sizlarga. MX ni oppoqida. Polyuks prostoy istanmi endi bu? Polyuks akina. Yaxshi. Oldini bitta ko'rsak bo'ladimi, ochib qo'ysiz? Ochiqmi yo? Qapu. Qapu bitta ochib qo'ying aka oldini. Aliyuz aka kana. Aliyuz Zerikistan Umituz deydi-yu. Bismillah. Ana sizlarga. Motorga javobi bor ekan. Rasudlari yo'q. Akalar kiraman, rasvod yo'q, motorlarga javob bergan, qulmaytirlar yaxshi holatda. Gazi bor 65 tali. Yo'q, yemaydi motorlari. Kraska nima deydi? Kraska o'rta yo'lda bo'lgan tomonda. Bu tomonda. Olgan joyi tozdi. Mana shu joydagina kraskamiz bor ekan, mana bilmam turibdi o'sha. Ashyoda kraskasi bor, qolgan joyi toza holatda. Tayyorlar joy-joyida. Qayerda mashinasi edi bu? Qurg'ontepaning mashinasi. Holati yaxshi balonlari. Endi chiqoli bor, poligi bor. Linoning qilib qo'yishgan ekan mashinaga. Yaxshi holatda salonlarini. Linoning poligisini chiqol hammasi joy-joyida. 180 turli mashinamizni probegi bor. Ana, poligi salonlarini ko'rib qo'yasizlar. Yaxshi. Xo'p, bu tomondan salon. Tushunarlik. Nech pul deyapsiz endi boy aka buni? 1.5 deyapsiz. Nech pul? 1.5. Akalar 4500 dollar kamini qilib berishyapti. Qancha bermadingiz siromasa? Men har xil ketishyapti. So'rab turishdimi? Variant bank. Har xil variant bank. Sizlarga faqat. Akalar 3300 ga buni berishmadi, faqat naqd pulga. Uka, narsaga savdosi yo'q deyishyapti. Nomeringizni aytib qo'ying. 88. 88lik. 976. 976. 76012. 7602 raqamlariga telefon qilinaveradi. Charchamang, dokumentlarga javobida buni. Dokumentlarga javob. O'z nomingizda. Dehqonlardan ekan, tem bo'l ekanlar mana. Bosaverasizlar. Xo'p, hurmatli jigarlar, akaxonlar, mana shu yerda haylashib qolaman. Ukalar Muhammad Ali bo'ldi, Ali Uskan akalar. Xudo xolasa ancha mashina bozordan yaxshi qilib matizlar narxnavolarini ko'rib qo'ydim. Iloji bo'lsa ko'ringlar, egalaridan, dehqonlardan so'rab narxnavolarni bilmaganlar. 500 puli borga matiz topdim, ko'rib qo'ydilar. Shu tomondagilar 500 puli borga 1 yilgacha bo'laman. 3-4 oy emasakilar 1 yilgacha narsaga savdo qo'yaryapti akamiz. Shulardagilar iloji bo'lsa qo'limdan kelgancha sizlar uchun manfaatli foydali video qildim. Endi akalar, so'rab qolaman, like, podpiska bosib qo'yinglar, yo'lmaydiman. Ukalar kichkinagina menachasini qadrlagan holatda ko'proq videomiz like qilsa, ko'proq prosmotr bo'lsa akalar, har kuni akalar kuniga matizlarni arzonlarini Anjondan vodiy bo'ylab Toshkentdan chiqarib turaman. Sog' bo'lasiz akalar, ukalar Muhammad Ali xizmatlarida bo'ldi. Like, podpiska bosdi, qizg'amaydilar.